Gapiraveray. Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Так. Arzon Nexia 1 so'raganlar uchun mana 2001-yil, шампанский цвет, metallari bor, Sonus motor, mana motorxonasi. Sonus motor, mana motorlari yo'q yemaydi. 30% kraskasi bor. Nexia 1 kelgan. Так. Tan narxi, motor, ходовой, hamma joyi zo'r. Tan narxi, тонировка ruxsatlari ham bor. Tan narxi 26 million. Boshdan 8 million bo'lsa, 2 million 600 dan o'zimizdan variantga chiqadi. Bemalol nima qilib, telefonlashib kelsanglar bo'ladi. Salonni ichlarini xarajati yo'q mashinani, чехол poli, kama narsa bo'lgan. Boshidan 8 million, 13 oy, 2 million 600 dan. Xohlanglar, naqd pulga 26 million. Генеральный beriladi. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaveringlar.